Yaqinda men bir kitob o'qidim, ko'p to'ylarda gapirdim. Kitobda bir she'rni muqaddimasidan oldin yozyapti. Hozir O'zbekistonda buzilayotgan oilalarni 20% telefonni tufaylisidan buzilyapti deyapti. O'zbekistondek 30 millionlik katta davlatni buzilayotgan oilalarni 20%ini baloni sababi telefon. Qo'l telefoni. Nima qiladi? Erkak qandaydir bir o'ynashini topib gaplashadi. Qisqa maktublar yuboradi. Surat yuboradi. Yuradi, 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 bir kuni xotini ko'rib qoladi. Janjal boshlanadi. Bu kimning nomeri deydi. Haligi nomerga telefon qilsa, u yoqdan men palonchiman, palonchini o'ynashiman deb aytadi nariga. Janjal bo'ladi, qiyomat bo'ladi, oila buziladi, quda andalar rasvo bo'ladi. Hamma yo'g'i shu. Mana shu telefonni odobini bilmaslikdan. Yoki aksincha yangi tushgan kelin o'zini gaplashib yurgani bilan o'sha to'yini kunini ertasiga gaplashib ko'chaga chiqib uchrashyapti. Orqasidan poylab borib ushlab haydayapti. 3 ta 4 ta farzandi bor ayol eri bilan yotgan o'rnidan turib kechasi dahliziga chiqib gapirayotganda qo'lga tushyapti. Nomerini qarasa 60 marta gaplashgan, 70 marta gaplashgan. Telefonni markaziga borsa hammasini chiqarib qo'lga ushlatyapti, mana deyapti. Mana odobni bilmaslik, musulmonchilik chegarasida turmaslik qanchalik kulfatlarni olib keladi. Aslida bu narsalar hammasi og'irni yengil, uzoqni yaqin qilish uchun, odamlarga foyda keltirish uchun chiqarilgan bular. Bir yerga birov bilan gaplashmoqchi bo'lsa, dunyoni u bo'lsa ham bo'lsa, raqamini tersa gaplashyapti. Ota-onasidan xabar olyapti, ishi bo'lsa bitiryapti, ma'lumoti bo'lsa topyapti. Hammasi osonlikka keltirgan. Lekin buni odamlar teskarisiga aylantirib, oila buzishga, uyat ishlarni qilishga, harom ishlarga borishga, har xil suratlarni tarqatishga, yolg'on gaplarni odamlarga yoyishga ishlatishyapti. Mana yarim yil oldin ilonga aylanib qolgan ayol deb hammani qo'lida shu bo'lib ketdi. Ey birodarlar, bunaqa narsa bo'lmaydi, qo'yinglar desangiz ko'nmaydi. Hamma bir-biriga uzatyapti. Asli yo'q narsa, yolg'on, montaj qilingan, bundan 2 yil oldin Indoneziyada chiqqan. Shuni qayerdandir bir marhamatlik izlab topib, ban qildim deb tarqatibdi shuni. Katta-yu kichik, erkak va ayol shuni ko'tarishib yuribdi. Vaqt behuda ketyapti, xayol behuda buzilyapti. Musulmonchilik aqidasida yo'q gapni ko'tarib yurib hamma gapiryapti. Shunga nima? Mana shu telefon sabab. Telefondan foydalanish yo'lini bilmaslik sabab.